Qaysi belgi? Yon yondan tosh otishda. Ha. Tosh otilish xavfi Xavfi bor. bor. Ko'tarib olishim kerakmi shunda? Ha, siz ko'tarasiz. Javob bera Tunnel olmadingiz. borda. Tunnel. Yuk mashinalari to'g'ridan harakatlanishi. To'g'ri. Yengil avtomobillar. Yengil avtomobillar mumkin emas. taqiqlangan hudud. Yengil avtomobillar uchun mo'ljallangan yo'lning oxiri degan ma'noni bildirar ekan. Ha, oxiri. Ikkalamiz ham ko'taramiz. Yo'q. Avtobuslar. Avtobuslar harakatlanadigan joy. Harakatlanadigan joy. To'xtaydigan joy. To'xtaydiganda. To'xtaydigan. Qo'ysam joy. bo'ladi? Тупик. Yo'l yo'q. Yo'l yo'q, тупик. To'g'ri, oxiri berk yo'l. Shifoxona. Shifoxona. Siz kechikayapsiz, ko'taring. Voy. Teskari ushlagansiz 3,5 metr masofada, ya'ni balandligida qo'yilishi kerak bo'lgan, ya'ni avtomobillarga. To'xtash mumkin To'xtab turish emas. taqiqlangan. Men keldi. To'g'ri. Gap yo'q. Ha, to'xtab turish, unga to'xtash taqiqlanadi. Bunga to'xtab turish, ha? Mayli, gap yo'q, mana. Ko'taramiz. Yuk mashinasi harakatlanadigan belgi. To'g'ri. Yuk mashinasi harakatlanishi uchun yo'nalish. Bo'ldi, o'yin tugadi, rahmat. Rahmat.